assalomu alaykum zamondosh do'stlar meo pong yog' здравствуйте друзья degani bu sizlarga bugun talablarga binoan ibn sino bobomizni davridan mashhur tabobat olamida tibbiyot olamida bor bo'lgan zaytun оливковый masla haqida gaplashamiz to'g'rirog'i bu yog'ni xususiyatlari va inson organizmi uchun foydali tomonlarini aytib sizlarga qo'llashga instruksiya qilib tayyorlab aytib beraman ko'p ovoz to'pladi sizlardan obunachilardan shu ma'lumotni birinchi yetkazib bering degani uchun ma'lumotni yetkazib berishni boshladim bundan tashqari yana olivka yog'ini ayollarni jinsiy sohalarini erlari tomonidan massaj qilishda ham qo'llansa ularga bir muncha lazzat berishda va jinsiy kasalliklarni oldini olishda qinini toraytirishda homiladorlikka tug'ruqqa tug'ruq yo'llari qinni va mana shu jinsiy sohani o'zini tashqi jinsiy lablari kichik jinsiy lablarni elastik qilishda ham yordam beradi razрывlarni oldini olishda kunoro tug'ruqqa o'n yigirma kun qolganida mana shu sohangizga jinsiy sohaga sursangiz bo'ladi endi azizlar olivka yog'i ya'ni zaytun yog'ini qo'llanmasiga chuqurroq sho'ng'ib ma'lumot berishni boshladim olivka zaytun yog'i deb apteka dorixonadan so'raganingizda qanday firma qanday korxona qanday kompaniya ishlab chiqarishidan qat'iy nazar siz o'zingizga qulay cho'ntagingiz ko'taradiganini olishingiz kerak chunki ularni tarkibini deyarli barchasi bir xil mana bunday zaytun hisoblanadi mana zaytunni mevasini ko'rdingiz a zaytun yog'i haqida bit kino ham borku zaytun yog'i ishlab chiqaradigan shu chobborog'amidi adashmasam kimnidir esiga tushgan bo'lsa qaysi serialda zaytun yog'ini ishlab chiqaradigan bir kinodagi aktyor bo'ladi shu qaysi kino edi demak zaytun yog'i yağı. zaytun yog'ini endi qo'llanmasiga kiradigan bo'lsa mana uni ochgan paytingizda idishchada solingan bo'ladi mana yuz millilitrlik idishga zaytun yog'i solingan оливковый масло deb qo'yibdi оливковый so'zini ma'nosi o'zbekchasi zaytun bo'ladi musofirda yurganlar bo'lsa orangizda dorixonalardan aptekaga kirib z оливковый масло deb xarid qilsangiz bo'ladi оливковый масло endi tibbiyotda isbotdan o'tgani uchun bu tibbiy kitoblarga kiritilgani uchun hamda ibn sino bobomizni fitti qonunlarida zaytun yog'i haqida judayam ko'p manbalar yozib qoldirganligi uchun man bu haqida sizlarga ma'lumot bermoqdaman bu agar tibbiyotda isbotdan o'tmagan yo tibbiyotda yo'q firmani narsasi bo'lsa bunaqa gapirib ham o'tirmasdim e'tibor ham bermasdim shunday ekan to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman sizlarga iloji boricha tabiiy tibbiyotdan isbotdan o'tgan -tə, tekshirilgan fan tomonidan tekshirilgan dorilarni qo'llanmasini instruksiya qilib aytib bermoqchiman iloji boricha farmakologik tomondan ham savodxonligingiz oshishini xohlayman shunday ekan zaytun yog'i yuz millilitrda ishlab chiqarilishini bildingiz uni ko'rinishini bildingiz ruschada оливковый масло deb aytilishini bildingiz ana endi uni qadog'iga kelamiz bilasizlar zaytun bo'lganligi uchun bu tabiatni o'simligi hisoblanadi tabiatda o'sganligi uchun u o'zida bir muncha vitamin hamda minerallarni saqlagan bo'ladi aynan zaytunni mevasidan yog' olingan paytida quyidagi tarkibida vitaminlar mana shu yog'ga o'tadi ya'ni zaytun yog'ini ichida vitamin a vitamin e vitamin d vitamin k bo'ladi bundan tashqari vitamin b guruhini bir nechta turlari ham bor mikro keladigan bo'lsa, magniy keladi jeleza med kalsiy fosfor kaliy sink nikel marganet bularni ham o'z tarkibiga oladi shunday ekan qaysi bir vitamin mahsulotlari yoki minerallar sizda yetishmovchilik bo'layotgan bo'lsa davolash choralariga olivka yog'ini qo'llasangiz qo'shsangiz ham bo'ladi ekan va bir muncha ozgina yog'i va oqsili bo'ladi yog'i deganda bu odamni semirtiravoradigan yog' emas o'simlik yog'i kabi oddiy yog' bundan tashqari olivka yog'ini ichida antioksidantlar bor antioksidant so'zini ma'nosi biron bir tabiatdagi yomon moddani yomonligi organizmga tushganidan keyin bajarilmay burun mana shu antioksidant modda uni zaharli xususiyatini bog'lab chiqib ketish demak antioksidantli xususiyati masalan aytganda qatiqda sutda bor ko'k choyda bor shu bilan birgalikda mana olivka yog'ida ham antioksidantli xususiyati bor ekan demak oshqozon ichak tizimida biron bir zaharlanish bo'lgan taqdirlarda qo'llanmaga asosan ma'lum bir miqdorda qo'llansa o'sha zaharli moddani zahari organizmdan chiqib ketishiga yordam beradi endi ko'rsatmasiga qanday holatlarda olivka yog'ini qo'llasa bo'ladi yozib oling yo esingizda saqlab qo'ying hozir man sizga qo'llash usulini aytaman undan oldin ko'rsatmalarni aytib o'tmoqchiman birinchi navbatda olivka yog'i qo'llanganda oshqozon ichak traktini shilliq qavatini himoyalash xususiyatiga ega shu bilan birgalikda olivka yog'i ishtahani bo'g'ish xususiyatiga ham ega e'tibor bering masalan ozaman deb yurganlar bo'lsa qo'llanmada hozir aytib o'tganim kabi maxsus dozalarda qabul qilsangiz sizni ishtahangizni pasaytirib turishda va oshqozonni kislotalik muhitini kislota ishlab chiqarilgan moddani tarkibiy zaharliligini birmuncha pasaytirib turishda ham yordam berar ekan bundan tashqari moddalar almashuv jarayonida yog'larni tezroq energiyaga aylanishiga yordam beradi va o'zi bilan birgalikda keraksiz bo'lgan yog'larni o'ziga bog'lab oshqozon ichak trakti bilan olib chiqadi shu bilan birgalikda ozgina qabziyatda ham qo'llasa bo'ladi ichni yumshatish xususiyatiga ega olivka yog'ini biron bir tana a'zolariga yaqin joyda massaj tarzida massajda mana shu yog'dan qo'llanib massaj qilinadigan bo'lsa o'sha a'zoyingiz o'sha sohalaridagi yallig'lanishga qarshi xususiyatlarda ham yordam beradi demak masalan tizza bo'g'imlaringiz og'riyotgan bo'lsa olivka yog'ini olib shu joyni qo'l bilan sekin shipillatib massaj qiladigan bo'lsangiz mana shu yog'ni tarkibidagi maxsus mikro moddalar sizni og'riyotgan bo'g'imingizni og'rig'ini hamda yallig'lanish jarayonini kamaytirishga yordam beradi bundan tashqari olivka yog'i homiladorlarni qorni kattalashgan sayin keyinchalik yoriq yoriqlar tushib ketmasligi uchun qorinda dog'lar va qorinda chizilgan bir noto'g'ri teri bujmayib tuqqandan keyin ham o'sha qorindagi yorilgan dog'lar dog' dağ shaklida qolib ketib ayollarimizni qornini chiroyini ko'rkini buzib yurishi mumkin shuning uchun olivka yog'ini homiladorlik davrida də yupqa qilib kun aro har ikki kundan qoringa yupqa qilib nejныy qilib sipalagan ravishda massaj qilib qorningizga terisiga qorin terisiga ayollar homiladorlik davrida suradigan bo'lsa bular qornini kattalashgan sayin terisi yorilib noto'g'ri shaklga dog'lar hosil bo'lishini oldini olgan bo'ladi tushundingizmi turli xil tizimli kasalliklarda ayniqsa allergik hamda bo'g'imli kasalliklarda maxsus vrachlar tomonidan bitta ko'rikdan o'tib alifka yog'ini o'zingizni tana vazningizga moslab qabul qiladigan rejimini tuzdirib oladigan bo'lsangiz bu bunday holatlarda ham tizimli bo'g'im kasalliklarida mushak suyak kasalliklarida va allergik teri kasalliklarida alifka yog'i yallig'lanishga qarshi allergiyaga qarshi qabul qilinganda samara berish imkoniyatiga ega hisoblanadi olivka yog'ini kundalik turmush tarzida oyda bir ikki marotaba salatlarga qo'shib ayniqsa ikkalasini bir osh qoshiqdan baliq yog'i bilan birgalikda рыбый жир bilan salatlarga qo'shib qabul qiladigan bo'lsangiz kelgusida sizni suyak bo'g'im kasalliklaringizdan himoya qilib turadi bundan tashqari artrit artroz art kasalliklarini oldini i̇şte olishda yordam beradi suyaklar qaqshab og'rishi va g'irt g'irt degan ovozlar chiqishi bilan namoyon bo'ladigan kasalliklar bor o'sha kasalliklarga uchramaslik uchun oyiga bir ikki marotaba olivka yog'ini salatlarga qo'shib iste'mol qilib turgan maqsadga muvofiq hisoblanadi keyingi holatlarda olivka yog'ini qo'llaganda hozir dozalarini qo'llashlarini aytib o'taman ayrim holatlarda tana vazni yuqori odamlarni сахарга moyilligi bo'ladi ya'ni qandli diabet kasalligiga o'sha qandli diabet kasallikni oldini olish uchun ularni davolash uchun emas oldini olish uchun buni ma'lum bir muddat sizni ratsioningizga kiritib qo'yadigan bo'lsangiz zaytun yog'i olivka yog'i insulinni gulyukozaga sezgirligini oshirib beradi oshqozon osti bezidagi shuni hisobiga qonda saxar miqdori oshib ketmasligi uchun ko'p aylanib yurmasligi uchun samara beradi turtki bo'ladi ispaniyada ikki ming o'n yettinchi yilda olimlar tekshiruv qildi bunda ispaniyadagi studentlardan yetti mingtasi lari ko'ngilli bo'lib studentlar tekshiruvda ishtirok etdilar va bular yetti oy davomida olivka yog'ini kundalik rejim ratsioniga salatlar ovqatlarga bir osh aş qoshiqdan har kuni qo'shib iste'mol qilishni boshladi bu birinchidan ularni ishtahalarini yuqori oshib ketib bang'illatib yeb tashlaydigan karnayiq bo'lib ketishini oldini oldi aldı. shu bilan birgalikda ulardan yog'lari kamayib ozishiga yordam berdi yetti oyni ichida mana shu yetti mingta student talabalarni deyarli to'qson besh foizi har biri o'n o'n besh kilogramm vazn tashlab mana shunday samaraga ham erishdi shu bilan birgalikda lekin faqat olivki yog'ini bang'illatib iste'mol qilib ichib yurmadi ular sport bilan ham shug'ullandi bu ishtahani bug'ish uchun va keraksiz yog'larni bog'lab chiqib ketish uchun qo'llab quvvatlash maqsadida qo'llanildi keyinchalik britaniya hamda amerika olimlari o'ttiz ikkita tekshiruv qildi yaqin mana shu o'n to'qqizinchi asr bilan yigirma birinchi asrga qadar olivka zaytun yog'ini sakkiz yuz qirq bir ming odamda sinab ko'rilganda bu olivki yog'ini qo'llab yurgan insonlar qo'llamaydigan insonlarga qaraganda insult infarkt kasalliklariga chalinish ehtimoli yarimma yarim kamayganligi bilan samara berdi keyingi foydali tomoni shundaki olivki yog'ini infeksionist vrachi bilan hamjihatlikda qo'llaganda helikobakteri deb nomlanuvchi oshqozonni ichida yazva va gastrit keltirib chiqaruvchi bakteriyaga qarshi mikrobga qarshi xususiyatga ega shunday xelikobakteri pillarilar borki ular hatto dori tabletka yoki ukollarda o'lmaydigan bo'lib ketgan ammo lekin tabiiy mana shu bakteriyalardan o'zini himoyalash xususiyatiga ega bo'lganligi uchun zaytun yog'ini ma'lum bir muddat qo'llab yurilganda tekshiruvlar shuni aniqladiki helikobakteri pillarini o'ldirish xususiyatiga zaytun moyi ya'ni olивкa masli ham ega ekan endi qo'llash qoidasiga keladigan bo'lsak olivka yog'ini tibbiyot olti yoshgacha bo'lgan bolalarga qo'llash mumkin emas deb qatiy yozib qo'ygan undan kattalar ham qo'llagan paytida перед приемом следует посоветоваться со семейным врачом qabul qilishdan oldin oilaviy vrachingizdan bir so'rab so'raosiz ya'ni sizni kasallik tarixingizda ushbu suyuqlikka ushbu moddaga bo'lgan qandaydir qarshi ko'rsatmalar yo'qmi ana shuni e'tiborga olgan holda keyin qo'llasangiz bo'ladi oshqozon ichak muammosi borlar va umuman mana shu olivka yog'ini foydasini olaman deydiganlar kuniga bir mahal kun davomida bir oyda bitta yuz millilitrdan ko'p ichmagan holda bir ichganda bir choy qoshiqdan bolalarga bir katta qoshiqdan kattalarga ertalab och qoringa ovqatdan yarim soat bir soat oldin iloji bo'lsa ikki soat oldin qo'llaganingiz ma'qul hisoblanadi demak ertalab bir mahal katta odam bir osh qoshiq ichib yurishi mumkin va bu bir oyda ichgan jami umumiy qiymati yuz millilitrdan bitta qadoqdan oshib ketmasligi kerak qashiq qo'llanmalari faqatgina birinchi marta siz agar qo'llayotgan bo'lsangiz buni bir tomchisini og'zingizga tilni tagiga solib qo'yasizda o'n daqiqa kuzatib o'tirasiz agar og'zingizda qandaydir o'zgarishlar yoki tanangizda qichima toshmalar hosil bo'lmaydigan bo'lsa demak sizda bunga nisbatan allergik reaksiyangiz yo'q faqat qarshi ko'rsatma asosan olti yoshgacha bo'lgan bolalar va individual tartibda bu moddani olivka yog'ini o'ziga allergiyasi borlar bundan tashqari yana olivka yog'ini ayollarni jinsiy sohalarini erlari tomonidan massaj qilishda ham qo'llansa ularga bir muncha lazzat berishda va jinsiy kasalliklarni oldini olishda qinini toraytirishda homiladorlikka tug'ruqqa tug'ruq Tığırıq yo'llari qinni va mana shu jinsiy sohani o'zini tashqi jinsiy lablari kichik jinsiy lablarini elastik qilishda ham yordam beradi razrivlarni oldini olishda tug'ruqqa o'n yigirma kun qolganida mana shu sohangizga jinsiy sohaga sursangiz bo'ladi massaj qilingan holatda bu massaj qanday qilinishi haqida video lavha shu doktor ischanov kanalimizda youtubeda bor azizlar erls hamda vidal saytida olivka yog'i bor vrachlar uchun alohida chiqarilgan saytida kod bilan kiriladi unga bu firmani dorisi emas faqat har qanday kompaniya firmalari ishlab chiqarib turli xil qadoqlarda sizlarga taqdim qilib sotishi mumkin eng arzonini cho'ntagingizga to'g'ri kelganini olaverasiz va qo'llanmasini bir qator o'qib ko'rib qo'llaysiz qo'llanmasida endi yana chiroyli chiroyli gaplarni aytilgan bu gaplarni man o'zim shaxsan o'zim tibbiyotdan isbotdan o'tgan jarayonni ko'rmaganim uchun unchalik aytavermadim lekin gastritni davolash uchun qo'shimcha yordam beradi o'n ikki barmoq ichak yaralarini davolashda ishtahani kamaytirishda işte, yordam beradi moddalar almashuv jarayonini yaxshilashda yordam beradi ichaklar shamollashi ichingiz bo'lib yel chiqishi kamaytirishda işte, yordam beradi undan tashqari og'izga yomon achchiq dam ertalablari kelishda ichganda yordam beradi kuygan joylarga surganda infeksiya tushmasligi va kuygan joy ko'p dog' bo'lib qolmasligi uchun birlamchi qo'llasangiz bo'ladi bintga namachit qilib olivka yog'ini kuygan joyga surilasa chandiqlanish jarayoni tezroq yumshoqroq bo'lishiga yordam beradi infarkt kasalliklari yurak kasalliklarini oldini olishda ham yuqorida aytib o'tganimdek o'zini hissasini qo'shadi ana shunday qilib mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi janoblar va xonimlar keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha semirib ketmanglar xayr omon bo'ling